Uzoq gapira olmayman. 10 sekunddan keyin to'xtab nima deyishni bilmay qolaman. Shunchaki mana bu formuladan savollarga javob berayotganda foydalaning. Birinchi bo'lib I think deb boshlaysiz, javobingizni aytasiz, keyin because deb sababini va oxirida bitta misol berishingiz kerak bo'ladi. Shu narsani 10 marta takrorlang, fluensingiz chotki bo'ladi. Gapirayotganimda juda notabiiy chiqadi, robotga o'xshab gapiraman. Bunaqa tabiiy chiqmaydi meniki. Telegram kanal ochib golos yozasiz. Gapirganingiz o'zingizga fake va unnatural tuyulsa, unda o'sha golni yana qaytib yozishingiz kerak bo'ladi, har xil emotsiya bilan. Shu narsani kuniga 5 marta takrorlang, nasib o'sha emotsiyalarni ishlatishni o'rganasiz. Men hozir very so'zi bilan oddiy sifatlarni ishlataveraman. Very interesting, very tiring va hokazo. Buning yechimi bormi? Shunchaki lug'at boyligingiz kam. Misol uchun, menda ham bo'ladi o'quvchilar very interesting deydigan, lekin men ularga boshqachasini ham o'rgataman. Mind blowing, jaw dropping va hokazo. Va shunda ularda xilma-xillik bo'ladi. Aslida men mana shu very va sifatlarni alternativ, ya'ni boshqachalarni hammasini bitta faylga yig'ganman. U yerda siz juda ko'p yangi lug'atlarni ko'rishingiz mumkin. Fayl olish uchun shunchaki kommentda plus belgisini qoldiring.